Assalomu alaykum, do'stlar. Bugun Verdining nimasini quramiz? Haykalini qishloq topmoqchi. Mon qaranglar, omadni. Omadillo kelmabdi. Yomon ekan bu qishloq desam, yaxshi ekan. Hozir biza bu yerga mana uy qilib olaman mana o'zimga. Bratni nelarni olib tashlaymiz. Sandiq qo'yamiz. Hozir sandiq qo'yamiz. Keyin kravat. Yo'q, ovqat emas. Ko'klar. Ili pechka. Bunaqasidan emas, bunaqasidan chiroq. Tepaga versak olibmiz-ku. Deb bolalar bir kunda ikkita video chiqishi mumkin. Aytaman, biz bu yerda tekizlash ishlarini qilamiz. Nima qilaman? Biz bugun Verdining nimasini quramiz? Haykalini. Felstining ham haykalini qurishim mumkin. Bolalar, kim Verdini bilmasa, Master degan Minecraftchi bor. Ana shundan ko'rsalar bo'ladi Verdi nimaligini. Ko'pdan bo'ladi. Yo'q, ko'pincha qilsa. Chunki Minecraftda ko'plik qilish vashshe qiyin. Okey, ko'zini qilish qiyin. Hozir sariq junni olamiz, qora junni olamiz. Bu yoqda 1 2 3 4 5 6 7. Bu yoqni qilay men avval. Bu tomoniga ikkita bo'lsa, bu yerga ko'z, ikki ko'zi bo'ladi, mana ikki blok bo'ladi. Bu yerga bitta ko'zi, bitta bunday bo'ladi. Keyin og'ziga olinadi. Chiqishingga Verdini haykal tursa qo'rqinchli bo'ladi. Ana. Verdi or Felsti. Sizlarga qaysi biri? Verdining yana bitta pushti rangi bor-da, u esimda yo'q. Verdi o'zi aslida monster bo'ladi. Lekin uning dadasi, yo'q, dadasi emas, monster bo'ladi u. Monster do'sti bo'ladi. 1 2 3 4 5 6 7. Voy, bu xato bermay qolar ekan-ku. Shu masterda oldiga bir monster kelganda u men Verdi haqida sizlarga nima beraman? Minecraftda bir tarafda turgan bo'lsa, uni aslo ocha ko'rmang. Chunki ichida Verdi bo'ladi. Verdi Minecraft modida tarafdan ichidan chiqadi. Keyin u 4-mi, 5-mi qismida u masterda 1 2 3 4 5 6 7 8. 3-qismida uni Verdining oshnasi monster uni qaynaqayab ketadi. Mayli. Asha, xullas Backroomsga olib ketadi 3-qismida. Masterda Backroomsga olib ketgandan keyin u birinchi kunida 3 kundan so'ng sizning oldingizga nimadir keladi, deb basharasi hali kulgili bo'lib qiladi. Keyin u Backroomsga tushgandan keyin, uydan zo'rg'a chiqqandan keyin, chiqishni ilojisi yo'q, lekin chiqasiz oxirida zo'rg'a. Mahluqlar quvlaydi bir ikki marta. Bugun nechtadir ham video, ikkita video chiqsa kerak. Bugun emas, o'sha qachon chiqishi ma'lum. Ikkita video chiqadi. Momo jinni. Momo molligini qilarkan. Nimaga Verti desanglar, men Verti hikoyalarini yaxshi ko'raman. Verti monster o'zi. Qo'rqinchli. Verti, Falsti, yana bitta pushtirang Verti, u Verti emas, Valti bo'lsa kerak. Ashular qarindosh emas, aka ukasi, aka Falsti akasi, o'sha Vertining pushtirang nimasi, singlisi o'zi bilan teng. Singlisi bo'ladi. O'sha Master 4-qismida Fel chiqishib, Master chiqib, Backroomsdan chiqib, Verti ikkalasi keyin uy qurishadi, yaxshi. Zo'r uy qurishib, o'shada Falsti keladi oxirida. Verti. Hozir mening yoqtirmagan odamim keladi deydi Verti. Keyin kelgandan keyin hamma aytib beryapman, qurmayapman. Zerikmasligilar uchun aytib beryapman. Bolalar like bosing, obuna bo'ling. Hozir zo'r chiqdi Vertining rasmi. Agar yana Falstining rasmini qilmoqchi bo'lsam, kommentga Falsti, Falsti deb yozinglar. U ko'k bo'ladi. O'zim qilaman rasmini. Uning nimasini mashetga quramiz, mana mashetga. Mashetga to'rt burchak qilib qilamiz. Keyin ularning ustiga o'sha Voltimi, Pertimi shuni quramiz. Ushtisi, singlisini. Vah, chiqib qoldi. Bu hozir bu qishloq hamma narsa yaxshi ekan. Voh, buni qaranglar. Cho'kib ketmasin endi bu uy. Bir video bor. Uning nomi Keling hayoti. Undan atigi narsa so'ragan. 5 ta obuna. Ha bo'pti. 5 ta obuna keldi deylik. Lekin 5 ta obuna keldi deylik. Lekin 15 ta like yig'ildi. Ashu hop bir video qo'yaman. Undan Ashkillar hayoti degan nimani like bosinglar deganman. Ashu ikkosini qo'shganimda, ashu Killar hayotini nasl qo'shganimda ikkovini like 12 ta bo'pti. 3 ta like patlish. 3 ta like nima haydaqa emas, pulli emas. Bosib qo'yaveringlar. Albatta kommentdan yozish esdan chiqavermasin. Chunki kommentsiz bo'lmaydi. Komment bu komment. Nima hazillashdim. Galim Mushxon, Otjon, Zombibek. Bolasini qaranglar. Nima ekan? Rahmat, братья. Iflos. Men kuchi baquvvatman. Bilaman, aldayman va kuchi baqmayman. Ana shu jigar meni o'limdan qoldi. Keyin bitta kallangizdan bitta. O'la, o'g'il bolani ham bormi? Ha, nima salafodingizda? Bitta tepaga o'tizgan. Man tepa qo'layman. Ha, bo'pti, kechiring. Iflos. Kelim. Aka. Aka, jam beribdi. Yo'qoldi yaxshi. Voy, hozir ko'rdinglar, uy bezatganim. O'lib qoldi. Bir safar joy jannat bo'lib qoldi-yu. Bir safar joy jannat. Ne turib bunday keldi. O verti. Ashu mod qo'shaman deb biz bolalar yaqinda Free Fire chiqib qolishi mumkin. O'shuning uchun like bosaveramiz. Free Fire chiqsin, like bosamiz. Bo'lmasam chiqmaydi. Free Fire'chilar bitta like bosib yuborsangiz, like bosib yuboramiz. Olmaysizlarmi lekin? Free Fire от души. PUBG bo'lmaydi. PUBG o'yin, PUBG ham zo'r. Faqat haligi nimasi bor-da? Ko'p megabayt ular. Bu ikkita qishloq birlashib ketganmi? Uni qaranglar. Ikkita qishloq birlashib ketibdi. Oho. Ammo zo'r joyga joylashgan ekan. Mana qaranglar. Voy, mana tekis joy bor ekan. Beraveradi. Verti, Felsti uylarni quramiz. Hozir men sizlarga master klass ko'rsataman deb. Bolalar, shu joyda video tugadi. Bilaman, sal g'alatiroq bo'lib qoldi. Free Fire chiqish uchun like bosing. Mana Vertining rasmi. Vertijonning rasmi. Felstining ham nima rasmini quraman. Bo'pti, bolalar like bosing, поддержка ni ayamang. Bolalar, поддержка ni ayamaymiz.